Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Isroilning Haaretz gazetasi. Yuzlab Isroil armiyasi askarlari psixologik inqirozni boshdan kechirmoqda. Oxirgi hujumlardan so'ng armiyada yig'lash holatlari, dahshatli tushlar ko'rish va tushkunlik kayfiyati kuchaygan. Isroilning iste'fodagi generali bor haqiqatlarni aytdi. Bizning quruqlikdagi kuchlarimiz urushga tayyor emas. Quroldan to'g'ri foydalanish va kerakli ta'lim yo'q. Hamda armiyamiz quruqlikdan hujum qilish imkoniyatiga ega emas. Quruqlikdan kelavering. 600 ming ko'ngilli go'shtlar armiyasi dedi iste'fodagi general. Isroil 600 ming kishidan iborat ko'ngilli askarlar guruhini tuzdi. Ularning ko'pchiligiga Mi-16 va Mi-4 avtomatlari tarqatildi. Isroilning G'azodagi genosid hujumlari davom etar ekan, falastinliklar suv va non sotib olish uchun soatlab navbat kutishmoqda. G'azo sektoridagi barcha shifoxonalarda generatorlar uchun yoqilg'i tugab bo'lgani aytilmoqda. Xabarlarga ko'ra, yonilg'i tanqisligi sabab 12 ta shifoxona va 32 ta tibbiyot punkti hozir faoliyat ko'rsatmayapti. Turkiyaning birinchi xonimi Emini Erdo'g'on tashabbusi bilan Isroilning Falastindagi hujumlari natijasida yaralangan yoki oilasidan ayrilgan yetim qolgan bolalar Turkiyaga olib kelinib, himoyaga olinadi. Isroillik ravin Yaron Reuven: "Xudo bizga bolalarni o'ldirishni buyuradi. Muqaddas kitobimizda urush paytida hech kim tirik qoldirmaslik kerakligi aytilgan", deydi u. Isroil harbiysi Jonathan Konrikus: "Agar Hamas hozir qo'llanayotgani kabi Isroil tinch fuqarolari orasida yashiringan joylardan chiqib, garovga olingan 212 nafar odamlarimizning barchasini qaytarib, so'zsiz taslim bo'lganlarida urush tugagan bo'lar edi." Yaman bosh vaziri Muin Abdulmalik Said Isroilga tahdid qildi. "Agar G'azo sektoriga qarshi hujum davom etadigan bo'lsa, Qizil dengizdagi Isroil kemalariga biz hujum qilamiz", deb ta'kidladi u. Misr, Isroil qurolli kuchlarining mamlakatdagi harbiy nishonlarga hujumi bilan bog'liq hodisa hal qilingani va yopilganini e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, kecha Isroil qo'shinlari Misr harbiy obyektiga hujum qilib, qo'riqlash minorasiga jiddiy ziyon yetkazgan va 9 dan ortiq askar jarohatlangan. Ulardan ba'zilari og'ir yaralangan edi. Isroil harbiylari voqea tasodifiy bo'lganini aytgandi. Boliviyaning sobiq rahbari Isroilni terrorchi davlat sifatida tan olishga chaqirdi. Evo Morales ham davlatlar o'rtasidagi munosabatlarni uzish kerak deb hisoblaydi. Turkiya G'azoga insonparvarlik yordamini yubordi. Turkiya qurolli kuchlarining eng katta A400M samolyotlaridan biri G'azo sektoriga tibbiy va insonparvarlik gumanitar yordamini olib bordi. Shifokorlar G'azodagi jabrdiydalarga barcha yordamni ko'rsatmoqda. "Putin ham xuddi Hamas kabi omadsizlikka uchraydi", dedi Britaniya bosh vaziri parlamentga murojaatida. Yevropa Ittifoqining 27 davlat tashqi ishlar vazirlari Falastinga moliyaviy yordam ko'rsatishda davom etish kerakligi haqida kelishib oldi. Bu haqida Yevropa Ittifoqi tashqi siyosat xizmati rahbari Bardel ma'lum qildi. AQShdan Eron uchun yana bir dahshatli ogohlantirish. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin: "Yaqin Sharq mintaqasida mojaro kengayib borsa, biz harbiy amaliyotlar o'tkazishdan tortinmaymiz", deb javob berdi u. Isroil armiyasi so'nggi 24 soat ichida G'azodagi 320 dan ortiq nishonga zarba berganini ma'lum qildi. Isroil Livanga zarba berib, Hizbullohning 2 ta qarorgohi yo'q qilinganini da'vo qildi. Berlin markazida Isroil bilan birdamlik ifodasi sifatida minglab aholi ishtirokida miting bo'lib o'tdi. Eron Isroilning Port shahriga raketa hujumini uyushtirishdan tortinmaydi. Eron Hayfaga zarba berishi mumkin, deb ta'kidladi dushanba kuni Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi rahbari o'rinbosari Ali Fadavi. Jerusalem Post gazetasining yozishchi Tehron universitetida talabalar bilan uchrashuvda Fadavi: "Agar kerak bo'lsa va buyruq berilsa, Eron Isroilning shimolidagi Port shahriga hech ikkilanmasdan zarba berishini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Isroil temir gumbaz havo mudofaa tizimi tomonidan tutib olingan raketalar soni to'g'risida noto'g'ri ma'lumot beradi.
fədəvi dəlil keltirməsdən, bu ulus bariyoğu 30% təşkil etişini dəva qıldı. Amerika İsrailini öz xafsızlığı üçün yarattı və əgər özünün xaf asıda ikənini xıs qılsa, onu asangını qurban qıladı, deyə qoşumca qılgən fədəvi. İsrail rəhbəri Hamas cəngçisi yanıdan kimyavi qural işlətiş boyca qorsatmalar tapdı. İsrail rəhbəri Sky News telekanalıqı bergən intervyusudu, xalak bolgən Hamas cəngçisinin cəsədi yanıdan kimyavi qural işləb çıxarış və faydalanış boyca qollanma topilgənini malum qaldı. Bir guruh İsrailliklər Hamasga müraciət qilishdi. Netanyahu'nu olib, bolalarımızını azad qiling deyişdi ular.